Salamu alaikum. Siz kasal bo'lsangiz kerak, qayna qo'ymang. Ko'nim sezyapti. Birovsan ko'nim sezyapti, o'tib ketyapti birodar, mana shu kayfiyatingiz yo'q o'tiribsiz, qandaydir. Kayfiyatimni qo'yib turing, doktorlar ham qo'shiq aytyaptimi? Ke, men har birta ko'ngilni qo'shiq bilan davolash qilyapman. Oh my god! Wow! Shovay. Shomayapsan? Bunda bir eshitdik kichik. Bo'ldi, bo'ldi. Hop, kayfiyatingizni ko'tarib, sizga tashxis qo'yaman. Biladimi? Biladim. Senga bo'lgan gumonim albat suratingga qarab bo'ldim bilsang yurak qilmoqda talabim bugun juda seni sog'indim hasratingga dengizlar kayfiyatim ko'tarilib ketdi. Aytib, mana sizga kayfiyatingiz tushib ketgan tashxisini qo'yib oldim. Mana ko'tarildi. Rahmat.